Bo'ldi, hammanglarga kattakon rahmat. 1000 ta obunachi deb meni. Endi 10K ga harakat. Bir dona layk va obuna bosib qo'ysanglar, xursand bo'lardim. Hatgancha sharh qoldirish esdan chiqmasin. Qani, go. Qarsaklar chaldi, o'zbek Cho'lponni boltalashdi. Pashshalar gulzorimda ari bilan boltalashdi. Xoinlar kuni tug'di, she'riyat quyoshi botdi. Boltalab o'ldirdi rus, o'zbeklar uni sotdi. Kechirgin, Turkiston, bo'lolmadim posponing. Kechir, men qarab turdim, qaqradi bog' bo'stoning. Moziydan izla javobni, xonlaring yer talashdi. Otgan o'qlari qolmay, Cho'lponni boltalashdi. Nima bo'ldi ekan uning so'nggi so'zlari o'shanda? Tuyog'i najosat bosib, to'ng'izlar kezdi gulshanda. Qurbonjon Dodxon misoli Madaminbekni aldashdi. 1938 Cho'lponni boltalashdi. Usmonga nasib etmadi o'z yurtidan bir mozor. Hurlikni orzu qilgancha o'tdi tuprog'iga zor. Qodiriy Cho'lpon Fitratni nima sababdan qamashdi? Jallodlar o'q topolmay, Cho'lponni boltalashdi. Faryod bilan qon yig'lab ketdi bahorlar. Dushmanni qo'li